Yakıllı yakıllı, assalamu aleyküm, ahli YouTube, Özbegim Vilan Aşaddi, muhlisleri, mene Xudo xolisi sile uçun zor, mahalleden 6 soti, 4'ta xonası var, yana bir 2'ta xonalarını, mele ule, hisoblanmaydi deb aytdilar, pişken kışlardan kurulgan zor mahallede joylashgan, arzon, primo egasidan, o'rtakash, dallol aralashmagan joyi. Tez pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib gaplashinglar. Endi bizani kanaldagi egasi Star TV narxlarini aytaveradi. Qimmat demasdan bemalol telefon qilib, "Maminchi beraman, maminchi beraman" deb savdolashinglar. Siz ham uy joyingizni tez sotib, dommi uchastka qilmoqchimisiz yo uchastkani dom qilmoqchimisiz, kichkina joyi sotib katta qilmoqchimisizlar, tez tepadagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar. Shogirdim Fayzulloh ko'tarib, ishingizni hal qilib berishiga sababchi bo'lib qolsak xursand bo'lamiz. Sizlar uchun mana zo'r joy Toshkent viloyati Qibray tumanida Mustaqillik mahallasi Gulchilar ko'chasida joylashgan 86-mi 82-mi xonadon. Mana kelasizlar mana shu xonadon. Prima pastda shu xonadonni egasini nomeri. Mahalla zo'r. Toza havo, havo vabshe zo'r. Bu yerda Qibraylarni bilishadi. Yaqin joy. Shunda chiqsa TTZ-ga chiqadi, shunda chiqsa Selxoz institutiga chiqadi, bunaqasi chiqib kelsa Qibrayga chiqib ketadi. Mana shunaqa sentrlarga joy. Olib qolinglar. Eshiklari ham haqiqatan rostakan temir eshiklardan, dvoynoy. Mana hovli, to'rburchak hovli. Bu yerda endi vremyankalar bo'lgan, o past tarafga общий 4 xona, telari podvol, rostakan pishgan g'ishlardan kapitalni qilib qurilgan. Shpaklovkadan chiqazib qo'yganlar. Kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. Glavniysi bizada bilasizlar. Ani o'rtakash yo. Prima keyin o'zimdan gaplashaverasizlar. Yana bular bu sotib kichkinaroq bir hovli joy, bir ikki xonali domla olishmoqchi. Mana variantlar bo'lsa aytaverasizlar. Ehtiyot bo'ling operator. Yuringlarchi bir ko'rsatinglarchi. Hovli joyi ko'rdinglar. Xonalari katta-katta. Shpaklovkadan chiqqan. Kelingchi operator. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu xonani o'zi ham bir Başti 4 metrelik 6 metrelik xona. Degi podval ekan. Sex qilaman deb. Yuring chapirata. Bismillahirrahmanirrahim. Qaraylik, kirganda kattagina bir 4 metrelik 4 metrelik hol. Holdan shundoq o'ng qo'liga kirsak zal. O'zi ham bir 8 metrelik bir 4,5 metrelik kattagina zal. Bu yerlarda rom mana ko'rim turadigan savdolashib olib qolinglar, aytaman narxini, arzon. Kelishtirib olsa bo'lar. Devorlarni o'zi ham ikki g'ishtlar va issiqqina mana devor pechkalar qilingan, patologlari bo'lgan, atapleynalar bo'lgan, svetlari bo'lgan, bitta aboy, malar. Tushirib olsa bo'ldi. Pollarni ham mana laminat tarketlar qilib qo'yganlar. Bu yoq katta spalni, bu yerdan bir 6 metrga 4 metrdan oshiqli spalni. Bu yerda sanuzel xonaga joy qilib qo'yilgan, no o't hali bitmagan. Mana shunaqa gaplar. Joy narxi nech pul eta qoling desiz, joyi startvi narx, voydot bas, startvi narxi 80 ming so'raladi. Bu yog'ini bemalol 40 mingga bering, 50 mingga bering. Ja yoqib, keniga azgina poddeshki bo'lsin desangiz 100 ming bering deb bir savdolashinglar yaqinlar. Men unaqasini tanimayman. O'zi 80 mingni ham yarimini beringiz, bergisi kelmaydiganlar juda ko'p. Iloji bo'lsa tekinga bo'lsa unaqa bo'lmaydi hech qachon. Tekinga oshxonaga tarakan chiqmayapti hozir. To'g'ri tushuninglar. Mana narxni olasiz. Surishtiringlar. Glavniysi notariusga borganda bilib qolmaysizlar. 70 minglik narsani 90 mingga sizlarga o'rtakashda o'tkazib yuborganini. Kelasizlar, barakasini bersin savdolashib olasizlar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Like'larni bosib, kommentariyalarni bosib, bir mashinalarni tarqatib obunachilarimiz tezroq 100 mingta bo'lishiga harakat qilinglar. Men bu yig'ayotgan pullarimni har bir ikkitasi yetibdi. Yozib yuborishdi, syomka qilib, soqqani pulni kachat qo'yasizlarmi? Bunaqa emas. Bu pullarni hammasini oldingi yilgini mana 10 ta odam umra safariga to'lab berdik. Bu yilgisini ham qancha odamga esa to'lab berish. Bizani o'zimizni topish tutishlarimiz, mana bunda o'g'lim o'zi boqadi. Ishoninglar. Demak, Akfa sexi xo'jayini mana 20 yoshli o'g'li. Qolganini qo'yaveringlar va u hobbi menga bu narsalar. Sog' bo'linglar. Ey kim havos kelyapti? Sizlar ham shu narsalarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, tepadagi nomerlarga chiqinglar.
Sizler ham shunaqa o'rivingda yurasizlar. Sababchi bo'lib qolsak xursand bo'lamiz. Hammasi Allohdan. Chao. Sog' bo'linglar.